Mana ko'chadagi yurganlar, ichib cheki yurganlar nimaga mag'lub? Shayton bilan nafsga mag'lub. Xudoning ikkita dushmaniga mag'lub. Islomsiz inson shu ahvolga tushadi. Qismati shu, oxir oqibat shu. O'lmasdan oldin odamlar undan e'tibor qilmaydi, o'lgandan keyin o'lgan kuni yo'q unutiladi, uni hech kim eslamaydi. Rubba a'bobin xoyrim min akbobin deydi arablar. Oralarimizda yo'q insonlar bor. Allaqachon dunyodan o'tib ketgan, lekin hozirgi ko'pgina borlardan yaxshi shular deydi. Bu keldim, yashadim, o'tdim, ketdim emas. Xudoy taolo bizga qancha yashading demaydi, qandoq yashading deb so'raydi. İşlerim çalı kalmasın, bana bir işimi kuvvete, işlerim çalı kalmasın deyip Allah'ın ibadetini, namazlarını bir çekke sürüp koymayın. Zira kabristan dedi, o şey işleri çalı kalken insanları bilen töle dur, sen bari kurgun kabristanını dedi, kaç adam? Salih'e kızımız bundan iki yıl, iki yarım yıl aldı. Aşkozan ve kızıl oyunca çıkıyken, normalin kisleti zilmesine içip koyken. O şey kulları, aşkhanege kırgenimde yığılıp, ayıdıp çakırdı. Chaqirganda kelib qarasam og'zlari lavlari ishib ketib qoldi. Ko'pirishni boshladi og'zi, qayt qilishni boshladi, shilimshiq qayt qildi. Suv shunaqa qayt qilishni to'xtamadi. Qayt qilavergandan keyin hushidan ketib qoldi. Hushidan ketib qolgandan keyin men qizimni ko'rib o'zim ham hushimdan ketib qoldim. Biz hozir qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qo'limizdagi bor mol-mulkimizni sotib tuzatishga harakat qildik. Doktorga olib bordik, ko'rsatdik, sampida davoladik. 3 marta operatsiya bo'ldi. Turkiyadan kelgan homila stent qo'ydi. Stenti neudachni chiqdi, yaxshi chiqmadi. Qizimizni hozir zudlik bilan Rossiya Federatsiyasida davolatishimiz kerak, chunki uni vaqti juda ham oz qolgan. Boshida har 40 kunda borib ovqat yeyish uchun buzlab kelinardi. Bu kamayib-kamayib borib 5 kunga tushib qoldi. Hozir har 5 kunda borib ovqat yeyish uchun buzlab kelyotdik. Endi oxirgi marta borganimizda mana burniga shlanka qo'yib beramiz, bu oxirgisi. Endi bundan buyog'i Rossiyaga olib borishingizga to'g'ri keladi deb tushuntirishdi. Endi hozir bizni muddatimiz oz qoldi. 10-15 kun ichida shu qizimizni Rossiya Federatsiyasiga borib davolatib kelishimiz kerak. Ichidan shu hazm qilish mexanizmini yasab berar ekan shu yerda. Yaxshi insonlar ko'p xalqimizda shu kichkina qizim uchun yordam beradigan, yordam qo'lini cho'zadigan, ayamaydigan yordamini yaxshi insonlar ko'p, men bilaman. İlohim shu bizga shunchalik yordam qo'lini cho'zganligi ilohim Allohim ming barobar qilib qaytarsin. Ikki dunyo saodatini bersin. Hech kim farzandi bilan sinamasin ilohim. Farzand yo'liga farzand bersin shunaqa. Ilohim Allohim ko'rib biluvchi zot ajri savobi bor bilaman xudo.